Chaqchiq va quruq meva biznes bilan shug'ullanadigan navbatdagi klientimizga eksport hamda sovg'a uchun shunaqangi bokslarda tayyorlab berganmiz. Размер lari 20 santimetrlik, bu ikkovi 25, bu ham 25, bunisi esa 30 santimetrlik variantlik likopchamiz. Bo'limli, bo'limsiz qilib tayyorlab beramiz, dizaynidan muammo yo'q. Xo'p, sovg'a uchun boksamizga keladigan bo'lsak, buni gulini orqasi прозрачный bo'ladi. Bemalol dasturxon ustiga qo'ysa ham bo'ladi. Qurt, qumursqa, har xil hasharotlar qo'shilmaydi ichidagi mahsulotga. Undan tashqari sovg'a uchun yana bir kattaroq boksimiz bor. Ichida 8 ta xonali bo'ladi. Mahsulotiga qarab har xil qilib xonalarni ajratib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari chaqchiqqa shirinlik qo'shaman deydigan bo'lsangiz, oralatib shunaqangi kattaroq bejirim bokslarimiz ham bor. Количество dan, dizaynidan muammo yo'q. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Directga yoki bo'lmasam biodagi telefon raqamlariga murojaat qilsanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, yetkazib beramiz. Chaqchiq va quruq meva biznes bilan shug'ullanadigan navbatdagi klientimizga eksport hamda sovg'a uchun shunaqangi bokslarda tayyorlab berganmiz. Размер lari 20 santimetrlik, bu ikkovi 25, bu ham 25, bunisi esa 30 santimetrlik variantlik likopchamiz. Bo'limli, bo'limsiz qilib tayyorlab beramiz, dizaynidan muammo yo'q. Xo'p, sovg'a uchun boksamizga keladigan bo'lsak, buni gulini orqasi прозрачный bo'ladi. Bemalol dasturxon ustiga qo'ysa ham bo'ladi. Qurt, qumursqa, har xil hasharotlar qo'shilmaydi ichidagi mahsulotga. Undan tashqari sovg'a uchun yana bir kattaroq boksimiz bor. Ichida 8 ta xonali bo'ladi. Mahsulotiga qarab har xil qilib xonalarni ajratib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari chaqchiqqa shirinlik qo'shaman deydigan bo'lsangiz, oralatib shunaqangi kattaroq bejirim bokslarimiz ham bor. Количество dan, dizaynidan muammo yo'q. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Directga yoki bo'lmasam biodagi telefon raqamlariga murojaat qilsanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, yetkazib beramiz.